ko'zlaring zo'r tushdan biz yiroq. Ozmoz ko'ngillarni ko'taray deymiz, buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda, har qanday holatda ham teng kulib bor. Zo'r TV'da bizni ko'ring har hafta, xasalarimizga xafa bo'lish yo'q. Eng yaqin o'rtog'ingiz agarda yomon ko'rgan ishingizni qilib turgan bo'lsa juda og'ir botar ekanda. Shu bahorda qor yog'ganday ta'sir qilar ekanda. Sanjar, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xafa bo'lishi ko'rsatuv yana efirda. Dilshod Ergash bugun nimagadir jon kuydiradigan, dilni og'ritadigan gaplar bilan boshladi. Tinchlaymi? Shu bo'lgan ishga asabiylashib. Nima bo'lgan o'zi? Kim qildi shu ishni? Taklif qilinglik, o'zi aytib bera qolsin shu odam. Kim taklif qildi? Qilayotgan ishi kasbiga to'g'ri kelmaydigan inson. Plastik xirurg hamda insta blogger. Azad Shukurlay, marhamat. Azad, qara, sani bundan ortiq yaxshi taklif qilolmaydi. Assalomu alaykum. Azad, ota-onalari yaxshimisizlar? Biz Azadga 5 yildan beri tushuntiramiz. Sen 11 yil meditsina institutida o'qigansan. Vayilla olmagin, borib bir operatsiya qilgin deymiz. Assalomu alaykum, hurmatli yaxshimisizlar? O'tirsam mana shu. O'tirsang ham mayli. Tushuntiringlar, bilmasam. Kelgansan? Yaxshimisizlar? Sog'lomsizlar, yaxshimi, charchamayapsizlarmi? Endi bu gaplarni dadamlardan ham eshitganman. Onamdan ham eshitdimdi. Sizdan ham uch yil eshitdim. Zamdekan, dekan, hamma aytdi bu gaplarni. Ozod, bugun futbol bor kechqurun. Ko'rishga boramizmi? Ey, men o'zim uncha qiziqmayman, borka aka. Ey, anaqa shota aniq bo'lmaydigan o'yinlarga. Folvorlarga ishonmaysiz? Yo'q. Oldindan ichlarga ham ishonmaysiz? Yo'q. Nimaga unda oldin olmading? Shuncha pul tikib yordi bor o'rtoqlaring. Misol uchun sizga utamında jarlik bor. Utamında jarlik bor desem siz ketaveraman, hazlashayotgandirdi. Ha, men vazifam bajarib bo'ldim, aytdimmi? Lekin bir marta tushib ketsangiz, ha, haqiqatda jarlik bor ekan lekin deysiz. Hozir nima haqida gaplashamiz? Nima deyshotdi biri? O'zimiz gaplashib o'tiramiz, tomosha qilaylik. Gap sen bilan kadr uchun ko'rishib qolamiz. Men nima degan? Sanjar aka? Yo'q, nima degani? Ha, bu xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q degani. Kim bilan xafa bo'lish qilamiz degani? Ozod Shukurullayev bilan. Bo'ldi. Qachon xafa bo'lish? Xafa bo'lish yo'q. Ozod bilan gaplashib yana biz tushirolmaysizmi? Yo'q, yo'q, unaqasi emas. Ozod bilan zo'r xafa bo'lish yo'q qilamiz. 10 so'm pul topish haqida qilamiz. Bir qattiq g'azab qilamiz. Qattiqroq. Kechqurun. Ertaga kechasi. Tunda? Yarim tunda. Xafa bo'lish yo'q qilamiz. Demak ertaga sen beni ko'rmadin, men seni ko'rmadim, biz mayin istedim. Mayli, bo'pti. O'zimiz keldi. Ko'rdik, kuzatuvni boshladik. Islomga aytvoringlar, mikrofonni yoqib yuborsin. Xo'p. Sen qalaysan? Sarchimi tutsam? Sen sochingni sotdim. Sochimmi? Is, sham gapdi. Ochib ketdi. Qalay? Chetkim nimaga? Tinch. Yangilik bo'l. Xudo xolasa, jon Qozog'istondan brat chiqdi. Stand up qilmoqchi. Lekin otib yubordim narxni. Qancha? 15 ming edi. Da? Chunki hamma avtorski prava bilan sotib oladi-da. Hozir nima qilamiz? YouTube hammasini oladi. Hozir uni PlayStation ga qayda? Big kutib turibdi. O'ynaymizmi? Yo'q, futbol bo'lgan, o'shani ko'ramiz. Ssenariy bo'yicha Islomga oldindan shu yerda bilishlari kerak-ku, uni qanaqa o'xshatamiz? Kechagi o'yinni yozib olganmiz, ukam, hammasini o'xshatib bo'ldik. Gap yo'q. Yangi zritel bo'lib qaytadan konsert berish ham shart emas. Ikkinchi guruhda kimlar eshitayaptimi mana, biz keldik. Eshitilyapti, ko'rdik, ko'chadan kuzatyapmiz. Ichkarida kameralarga motor berilganmi? Bor, общий motor. Farqi yo'q o'zlari. Xohlagan joyiga, YouTube-gami, televizionaga, xohlagan joyiga qo'yaveradi. Ibrahimovich ham o'yin. Begikam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Qanday? Konsertcha gaplashib kelibsizmi? Ano Buxorodagi edi. Yo, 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 Buxoro emas. Qozog'istondan chiqdi. O'pshimi yo bittasi? O'pshi, короче, dirs pulini bergan tamam. 1 soatda 20 minutlik deydi mana shunday. Biz nechuvo, короче, shuni sotamiz. Shensasiga aralashmaymiz. Reklamasiga ham, qayerda qo'yilishiga ham, promotoriga ham biz ishimiz bo'lmaydi xullas. Buni o'zlari hammasi hal qiladi. Sho, sho. Konsert qancha sotdi?
15 bin ya. Atak duruşma uğrursam dolarda da dolarda. Kozostan. Ya xalpulini olganim yo'q. Prosta bugun aytdim, u gaplashib ko'ramiz. Ha, quruq gap bo'lishi mumkin bu. Prosta konsert yozib beringlar deyapti. Hozir duruşmaga bilasanmi qancha rasxod ketib qoladi? Bor materialdan mushni qilib 1 soat, 1:20 qilib berishimiz kerak ularga. Salom, taqafa qilaymi ukalarim. Manchesterni yutqizadi bugun uka. Soat boshidan soat chiqishini bilmaydi. Manchesterni yutqizadi dedi. Islom boshladi. Ozod degan jahllari chiqib ketib qolmaydimi? Ozod degan jahli chiqqanini ko'rganmisan o'zi? To'g'risini aytsam hali yo'q. Yutqizadi bugun Manchester. Sport o'ynamayman-ku, yomon-ku o'ynash, lekin nima birorta nimadandir o'ynab yorasizmi? Men hech narsadan o'ynamayman. Men prosta hozir tikib yoraman, tamam. Qanaqa? Nimaga? Atletikaga. Aaaa, kaydırmıyorum Polyaga zirichil yugurib chiqib ketib qoladi degan bo'ldi. Sani o'zi ketib keladi. Men chiqib qoladi. Bu katta patstana bo'ladi. Bu yerda sani tikayotsa 50, 100 puling ularga kapeyka, ular o'zini puli bor chiqarib oladi degan. U ma'lumotlarni sekin-sekin baribir bitta minutda tiksiz bo'ladi. Tushunyapsizmi? Masalan, shtrab bo'ladi-yu. Shtrabdan gol uradi tikib qo'ysangiz, shtrabdan gol ursa. Masalan, jon hozir 17mi, 20 minutgacha gol bo'ladi deb tikasan. Yo'q, endi bu gapingiz bilan siz qiling buni demoqchi emasman. Penalti nimadan chiqib ketishim Longi telefon qo'yman, Qozog'istonli organizator bo'lib gaplashyapman. Chidarli. Да, да, да. Нет, зрителей очень мало будем показывать. Ну, чтобы это было живой и живой смех, чтобы было. А то получается как этот обычный скетч получается. Все, все, созвонимся, брат, спасибо, давай. Болда, ну, Qozog'iston dedim-ku, shu telefon qildi hozir. Ertaga albatta ko'rishaylik. Gaplashaylik, qolganini ham dedi, eshitishdi, zakvat ham beraman dedi. Bilmadim. Yerda syomka bor-ku? Man yo'q-ku syomkada. O'zim borib gaplashib kelaveraman. Bo'l. Ukajon, yedingmi? Shotni to'lang. Yedingmi? Polni PlayStation'larni to'lasiz. Aka, bir ting puli haq sochma qilasiz, yutdingizmi, yutdingiz. Yutdingizmi? Qani deding bo'yi? Masalan, bir o'ylaganim. Ertaga kechga ofisga yig'ilish kerak-da, materialni prognoz qilish kerak, ochiq mikrofonda yig'ib ko'rish kerak. Akam, qanaqa kiyimda chiqishimiz, qiyomkasi, qayerda qilamiz, shu narsa gaplashamiz. Tamam, qilamiz, faqat birinchi bu yoqqa kelaman men. Shu yerda o'yinni ko'ramiz, Juventus bilan Villa Real. Ertaga siz ham keling, o'tirib bir gap. O'zimiz. Bundan shunaqa konsertni gaplashamiz deb keldik, mana shu narsa gaplashdik. Gaplashildik-ku, aka. Nima gaplashildi? Ha, o'lda duruşmada bo'lmasa kerak. Yo'q, duruşmada bo'lmaydi. Yo, ertaga. Ertaga kelamiz. Сразу ovsga, o'yindan keyin. Yo, sal oldinroq kelsak ham bo'ladi. Vaziyatga qaraymiz ertaga. Shu men shuni. Ha? Yo, kech bo'ldi, ertaga yig'ilamiz. Ozgina yig'ib olaylik, shtol. Siz bo'lmasa qanaqa nima qilamiz? Qulaylik bor, ertaga yig'ishtirib bo'lsa. Stop, stop. Bugungi syomka tugadi. Hammaga rahmat, bolalar. Ozod keldi. Ko'rdik, kuzatyapmiz. Islomga mikrofon taqildimi, ishladimi? Boya signal kelmayapti, deyotdinglar. Ishladi, ishladi, hammasi yaxshi. Ey, bratchka. Tabriklamaysanmi? Nimaga? Akang hal qilib keldi bugun. Nimani? Konsertmi? Konsert hal qilib keldim, tabriklayman, tabriklayman. Tabriklayman. Kecha o'tdi, vahshiy o'zim. 15 ming yordim-ku. Rast keldik. Aytib, "Davay" deyapti. Faqat o'sha kecha aytganim hammasi. Prosta konsert qilamiz bo'ldi. Kichkina pavilyonimiz ham bo'ladi deyapti. Bo'ldi, o'zimiz syomka qilamiz hammasini. Hammasini syomka qilib tashlaymiz. Cho'kib qo'yamiz. Bejonim. Zalog'a qo'ydim bugun.
Kim? Bu sen de tursuz şam kanan kılık olaydı gelmezsin. Pulling var mı? Hayır. İstişte bir payman diyeyim ben de az güne. Ama şam kanan öt kızı var ya. Azat'taki haleyem şu saat de Azat'taki de. İslam'ım işan tırtış etti. Doğru, doğru öyle gen. 10 bin aldım hazır. Kigin. Siyom kalan ütüp, kansetlan ütü kızı bugünden kigin. Yine 5 bin alalımız. İkinci grupa getip o ile yölge çıktıydı. Ha. Atak, varkı pul bugünde biznes kılıp bu iş gerek. Ha. Burar numara. 6 bin yanıma biznes kılasın. Fark yok. Reklama özümüzde. Köp pul gitmeydi. Kiçkine yine işler çıkarsın. Burar numara, kiçkine tam. Nasıl işlep çıkarsan yapar lan ha? Taş aşıp kusak böyle adı. Taş aşıp kılamız, tohta kanı, sömke kovarlayla kanı. Sen sıra azı kettin ki onu kılam. Bunu kılış gerek. Pul güldü deva, basış gerek. Azadaki pul işledi ben bu zeleki. Kılıyıp oladı, pulunu keremez nerselek işletmiydi. İkinci gruptan yetip geldik. Kurdu yok, kek uzatı olmaz. Yuventus'ki nima qilamiz? Ha? Nima ham qilardik? Senga Yuventusni chiqib, yaxshi xabarchan aytib beraymi? Bugun zaklat olib keldim. Zaklatchani. Keldi, endi bosish kerak faqat. 5-6 ming berdim. Sen? 5-6 ming. Pachka. Nima qiladi degan bo'lding? Ukajonim, bugun tek biz ham. Sana moch oldingmi? Sana o'rgandingmi? O'zi bor edi, bugun basketbolga tikib ko'rdim. Mayda o'yinlar bor-ku. Men basketbol, hokkeylar bor-da, kichkina ishda koeffitsient, u anaqasi keladi. Telegram botlari ham bo'lmasa, senga tashlab beraman. O'sha bitta ana olganim bor edi-yu, o'sha qarochi kursida o'shandim anaqa bo'lib ketdi. Oldik kichkina kichkinalari bor. Hal ozod. Agar shunaqa mashinalar olib tashlab, uylar olib tashlasam, shunaqa buzursin mayli. Yo'q, ya hazil shapam. Bugun o'yinni ko'raylik, tamam. Ana bola bola ekor. Ana bola bordu o'zini. Aka futbol ko'raylik. Ana bola bordu o'zini osib qo'ygan bola. Ha. Usha bolani ham hayotda kimdir o'rgatganda u narsani. Ya buni o'zini qo'lida xolasi chiqib ketsin. Bunayni tagini olib qaraganda qotillikda gap. Yo'q-ku. Sen giperbola qovaringda qotillik. Men o'rgatayotganim yo'q. Ozod aka asabiylashsalar kulgili ko'rinar ekanlar. Lekin ostidan ham yomon ko'radi totalizatorlarni. Biridan ikkita yaqin odam aralashganiga yonyapti. Aka? Kimga uryapsiz? Ha, Villarrealga. Juventus bilan Villarrealgami? Juventus o'ynayapti-yu. Ukam, kecha nima dedim men senga? O'xshadimi kechangiz? Nega o'xshab qoldi? Birinchi gol Villarreal deb qo'ygin. Agar yutqizib qo'ysa men senga pulim beraman. Javob bu? Javob. Kecham ko'p emas, bir 50 simmi, 100 simmi tikib yubor. Men senga beraman shu pulni. 100 mi, 50 mi? 50, 100 qo'y, mayli, 100. Man oldim. Yo'q, hay. Tota. Qara gol, gol bula, qara. Qara. Yaman ketdi lekin. Qara. Straf mı? Penaltiki. Ya. Penaltiki. Aka ko'p to'k o'ynadi. Ya, men nimaga o'ynagan bo'lsa ham. Gol ko'rdi va penalti. Voy. Ha, gol ursa menga ham pul bo'ladi-da. Gol ursa senda ham bor. Istora post olish shart emas. Qaytarsa-chi? Qaytarsa. Ya, gol endi penaltini qaytara olmaydi ukajon. Assalomu alaykum.
siz bilan juda yaxshi ishladik. Hamkorligimiz yaxshi bo'ldi. Jamoa ketmayapti edi. Ozi nechi stavka? 8 edi bu. 600. Qizon, nima dedim senga? Yaxshimas, jart etib bitta joyidan chiqib ketadi. Jart etib bitta joyidan chiqib ketadi. Uh, deysan. Deysan, 1200, 1500 aka, erta telefon qilaman. Aka, gemoroyim chiqib qoldi. Aka, tizzam ketib qoldi. İkinci kopya koy ukecanım. Ne çıkıyor? Normalde koy vur, normalde koy vur. 200, 300. Yok, 200 koy. Kanser, yaklaşayalım. Ha, kanserden az, şunu tükensin, görürsün, bir çık. Azart, 15 minut kaldı, 15 minut kaldı. Azart, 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 bu prosto bıraksız kere gittim. Neç pul keldi mən bu? 1600. Yeah! Sparki başlanmış, tolu oyu aka bu. Bəki sən yana bir zor narsa aytdımı? Bir Juventus ketib qorish kerak endi. Sən qıtıb qordun, ketib qor. 85 minit içində duradı endi. 5 minit içində bitti uradı, çünki birdən iki tə vəziyyət hem var. Uzun uyda oynayaptı. Bitti qoyu varsan, takın çıxarı olasın da, vsyo qaraçı. Bank. Vabank mı? Yo, yo. Juventus hazır azart dayam de. Siz yo o siz şanası mı Juventus? Uradı. Uradı mı? Da. 100% mı? Koz yete yaptı mı? Ya ince 100% mı? Ne uradı? Tamam. Şunu yapsam. Bol. Penaltı mı? Tamam. Yo sarı oldu. Zona içinde. Ne mi bu? Ruka oldu mı? Hazır vurup koysaçı. Yo yo vurmaydı vurmaydı vurmaydı. Demek ki barcası ha. Can aka. Penaltini tekrarlamakta demek 90 berildi. Penalti var. Danjuma. Zarba yolladı. Oluç Villarreal. Çorak finalge yol almakta. Bu da altından bir var olarak. Yogi Juventus. Ne üstü? Keşme bakıla almayın. Nima bo'ldi aka? Bugun o'yinda nima bo'ldi? Bildik, ko'rdik deganlar aka. Uradi, uradi deyatuzizmi? Shu paytgacha bo'layotgandimi? Uradi, uradi deyatuzizmi? Nima bo'ldi hozir endi? Kuydikmi? Qancha tikding? 2000 hammasini tikdim. Nech pul tikdingiz siz? Men tikkanim yo'q. Ben sana gittim, tiksen bolaydı, karayı istiştiriyordum. Uzu tikme kendi, uzu tikmezsen ben tiktiriyordum hazır. Bundan oldu, kurtar gellerim gittim. Çiz kora mı sizi? Ben sana hiç koraylı kıvet demeyim, koysan bolaydı, karaydı. Ha, koysan bolaydı, durun, ne mi koymadı? Ama koymadı. Bundan oldu, koydunuz mu? Koydum ondan oldu. Ha, verin idiniz, bunu indi ben yutkuşum gerekti topkanımı. Sen yutkuzdu gelinim, yok bir... Bana tikerdim. Ne mi tikmeliyiz yomuzsam, ne mi tikmeliyiz? Ben tikiş gereğimi de kal şunlar sana kazı, beni boynum. Yok, beni boynum gelip koyuyorsun şunlar sana kazı. Ben boynum gelip koyamam. Ketti kazı çünkü narsa. Bakır mı? Bakır mı? Gel, normalli yapır olma. Normalli yapır olma. Bekzat, durak mısın? Duma kılıyorsun lan. Ha, görmüyorsun mu? Kıbı atken narsana. Sen kellen işledin mi? Kana kapul, topkanım ne diyorsun sen? Kanaya toptun mu konuyu? Yütken narsayın da bu yütkene vermez. Karron narsa ki. Yaxshilikka ketdi tamam. O'sha hozir chiqib ketmasa. Men menga qilib berasiz, Islom aka. Aka xato bo'ldi. Nima qilib bermaysiz? Qaniz men senga pul qilib beraman. Nima qilib bermaysiz? Men uverim, men beraman deb boshlattirdingizmi? Yo, men pulingni tikib beraman, olib beraman deb. Yo, yetdingizmi? Men boshda beraman deb. Shuncha. Yo, uverim bo'lganingiz aka, men sizga ishonmayman aka. Men senga qilma dedim boshda. Men qilma dedingizmi? Qilma. Qilma dedim. Men qilma dedim. Aka, qo'l ushirib gaplashing iltimos. Oy, normal muomalangda bo'laver uka. Nima bo'ladi? O'rtachisim yo'q. Mana shunaqa. Sen nima qilasan? Men qo'lim nima qilaman? Men qo'limda kelganini To'xta. Qancha yutqizding? Qancha yutqizding? 2000. Mehnat qilib, terlab topgan pulingdan qancha yutqizding? 500 dan ko'p edi. Shu pulmi? Tamammi? Shuning uchun janjal qilyapsan? Men janjal qilayotganim yo'q, jur ko'ryapsan, ko'z janjal. Yo'q, men janjal emas, siz boshladingiz shu narsani. Kechvor. O, men senga aytamsam, kechvor. Kechvor shu 500. Kechmayman men. Qilib beradi menga. 500 emas, 2000 qilib berasiz. O'zi shunaqa bo'ladi, yutsa xursand bo'ladi, yutqizsa kimdir aybdor bo'ladi, abizatim. Nima bosh o'ynamaysanmi? Bo'ldimi? Yig'ishtiriladi. Yo'q, nima yig'ishtiriladi? Hozir menga dars bo'ldi. Yo'q,
2 minlik versin ki şunu oynayayım. Ha, Normal gaplar, shuray. Maktabingdagi bola yig'lasa unaqa. To'xtab, eshit. Eshit, mana puling, mana puling. Mikro qimmat emas, mana shu pulmi, mana pul, mana. O'z, mana. Shuni shunda qildingmi? Nilik otay kerak bo'lsa. Hasilanamas qaltis paro. Hey, bo'ldi. Ozod bular hamimiz bilan san ustingdan kulmoqchimas edik. Rostdan ham shu narsa qarshiligini bilardik. Mana shunaqa pul tikishlar, stavka deydi, nima deydi? Pul tikib yutib olishlar. O'zimni ham bitta ukam bor. Mana shunga pul tikib mana hozir yaxshi emas, okalardan ham uzoqlashib ketgandi. Mana san 11 yil o'qib babir vayinlik qilib yuribsan-ku. Ular ham noto'g'rimi deymiz-da, nima deb o'ylaysan o'zing? Bizlar ko'z tegmas ancha ko'p mehnat qilinadi bir dona vayn uchun. Vayn yomon demoqchi emasman. Hozir stavka qilish, maktab bitirib kim bo'lasan desa, san'atkor bo'laman, bloger bo'laman deyapti. Qani qo'l mehnatini qilishmayapti-da. Qolganlar kim bo'ladi? Hamma san'atkor bo'lib ketursa, kim doktor bo'ladi, kim militsiya bo'ladi? 10 so'm pul topmoqchi bo'ladi. Ha, mana mashhda ham 10 so'm pul topmoqchi bo'ldi. Bu Bekzod ham unaqa bola emas, aktyorimiz, o'zimiz ham ukamiz, Islom Kaniyev ham unaqa bola emas. Bizga iltimos qilganmiz, o'ynab berishdi. O'zing nima deysan mana? Ha, shunga hayron qoldim. Bular men tikib yuboraman degani hayron qoldim. Islom unaqa emas edi. Bekzod undan ham battar. U unaqa narsaga yaqin ham kelmaydi. Uncha yomon ko'radi ham. Menda ham bo'lgan bitta tanishim deyman, endi kimligini aytish kerak emas. O'sha tikayotgan joyda bilib qoldim. Nimaga tikayotganda? Mana shunaqa o'yinda qimorga. O'yinga oldida o'rtog'i bo'lgan, o'rtog'i o'ynab yurgan, o'rtog'dan o'rganadi-da. Ha. I telefon qilib, nimaga tikyapsan desa, kiyim olmoqchi edim deydi-da. Men aytdim, qancha turadi kiyim desa, 300 ming so'm deydi. Nech pul tikmoqchi ekan 300 ming uchun? Endi bir 50 ming so'm tikmoqchimi, 100 ming so'mmi? Men aytdim, 300 ming so'm uchun harom narsa qilishga san kallang ishlaydimi dedim. 300 ming so'm uchun-da. Shuncha gunoh. Shuni aytamanda, hozirgi bola 10 so'm pul topishmoqchi. 10 so'm borsa-yu, chiqsa-yu, olsa-yu, o'sha pul tiksa-yu, qanaqa qilib unaqa iloji yo'q-ku, mumkin emas. To'g'rimi? Mumkin emas. Bir so'm tiksang ham yetadi-da o'sha. To'g'ri, gunoh qilding. Ozod muhimi, xafa bo'lishga ko'rsatuvdan xafa emasmisiz? Yo'q, xafa bo'lish odam, xafa bo'lish odati azaldan bo'lmagan. Xafa bo'lish yo'q, men tug'ilganimda bo'lmagan o'sha hislat. Unaqa hislat yo'q, xafa bo'lish yo'q. Dedim, masalan, bir ikki marta sich o'qilib yuboraman, tam chiqib ketadi. Ha, yaxshi. Tashrif buyurganingiz uchun rahmat. Biz esa mana shunaqangi yaxshi kayfiyatda bugun ko'rsatuvimizni tugatamiz. Agarda keyingi safar siz bizni kameramizga tushib qolsangiz, xafa bo'lish yo'q. Ozod, rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling. Qalblaringiz zo'rot ishdan biz yiroq. Ozmoz ko'ngillarni ko'taray deymiz, buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda, har qanday holatda ham teng kulib bor. Zo'r TV'da bizni ko'ring har hafta, hasillarimizga xafa bo'lish yo'q.